अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله وعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. इस आयत का ushbu oyatning tarjimasi quyidagicha. Aslida Alloh taolaning masjidlarini Alloh taolaga iymon keltirganlargina obod qilishadi va namozlarni ado etishadi, zakot berishadi va Allohdan boshqa hech kimdan qo'rqishmaydi. Bas, albatta mana shu insonlar tez orada Alloh taolaning hidoyat topgan bandalari qatoridan bo'lishadi. Alhamdulillah, Alloh taola bizga ushbu shaharda birinchi masjidni qurib bitirishga kuch-quvvat ato etdi va bugun uning rasmiy ochilish marosimidir. Har qanday dunyoviy foyda hosil qilish uchun qurilgan dunyoviy imoratlarning ochilish marosimlaridan maqsad xususan ushbu mamlakatlarda zohiriy shodiyonalarni namoyon qilishdan iboratdir. Yana ular undoq yoki bundoq dunyoviy foydalarni hosil qilamiz deb e'lon qilishadi. Biroq biz bo'lsak, qachonki masjidlar qurganimizda yoki masjidlarning ochilish marosimini o'tkazganimizda bizning o'yimizda faqat bir narsa turadi. U ham bo'lsa Alloh taolo roziligini hosil qilishdir. Alloh taolo uyini qurishdan maqsad muddaomiz faqat va faqat Alloh taolo roziligini hosil qilish bo'lishi kerak. Alloh taolo roziligini hosil qilish uchun albatta Alloh taolo buyurgan ahkomlarini bajarish zarurdir. Alloh taolo hukmlaridan eng birinchisi va asosiy maqsad Alloh taolaning ibodat haqqini ado etishdir. Va Alloh taolo bizga qanday qilib ado etish kerakligini buyurgan bo'lsa, o'shanday ado etish lozim. Yuqoridagi men tilovat qilgan oyatning
o'zingizga ma'lum bo'lganidek tarjimasi ham o'qib eshittirildi. Bu oyatda Alloh taolo bizga masjid qurish haqqini ado etuvchilar kimlar yoki masjidni quruvchilarning maqsadi nima bo'lishi kerakligi haqida aytib berdi. Alloh taolaga va oxirat kuniga iymon keltirganlar ular har doim Alloh taolo masjidini obod qilish yoki uni yaxshi muhofaza qilish tashvishida bo'ladilar. Aytishga kelganda biz hammamiz Alloh taolaga va oxirat kuniga iymon keltirganmiz deb aytaveramiz. Biroq Alloh taolo uni amalda ko'rsatishning ham zarurligini aytadi. Bu narsa namozni qoyim qilishda amaldagi o'rnakni ko'rsatganimizdagina yuz beradi. Namozni qoyim qilish o'zi nima? Bu amalda qanday ko'rsatiladi? Buni amalda ko'rsatib berishning birinchi namunasi namozni jamoat bilan ado etishdir. Ikkinchisi namozni Alloh taolaning huzurida diqqat va e'tibor bilan qoyim qilishdir. Bu narsalar esa bizga Imom Mahdi alayhissalomning tafsiru ta'limotlaridan ma'lum bo'ladi. Bas namozni jamoat bilan ado etishga odatlanganlar diqqat e'tiborlarini xolis Allohga qaratib duo, istig'for va e'tibor bilan namozlarni o'qiydiganlar o'sha kishilargina haqiqatan namozni qoyim qiluvchi kishilardir. E'tiborlari u yoq bu yoqda bo'lsa, u holda o'z e'tiborlarini Alloh taolaga qaratsanlar. Bizning barchamiz o'z holatimizni biz qanchalik namozni qoyim qilish me'yoriga erishishga harakat qilmoqdamiz deb tekshirib chiqsak bo'ladi. Kishilarning aksariyati ushbu moddiy dunyoda birinchidan jamoat bilan namozni ado etishga e'tibor qilishmaydi va agar masjidga kelib qolsalar ham namoz haqqi bo'lgan na farz namozlariga na sunnat namozlariga e'tibor qaratishadi. Agar ahvol shundoq bo'lsa, unda biz Alloh taolo masjidlarni obod qiluvchi va uning haqqini ado etuvchilar deb aytgan kishilar qatoridamizmi deya o'z holatimizni ko'rib chiqishimiz lozim. Alloh taolo yana deydi: ular zakot berguvchilardir, din uchun ham moliyaviy qurbonliklar qiluvchilardir. Alloh taolaning xilqatini deb ularning haqlarini ado etish uchun ham moliyaviy qurbonlik qiluvchilardir. Alloh taolo yana deydi: ular Alloh taoladan o'zga hech kimdan qo'rqmaydilar. Ular Alloh taolo qandaydir amallarimiz bois norozi bo'lmasin va biz Alloh taolaning mehr muhabbatidan mahrum qolmaylik deb qo'rqishadi. Alloh taolo bir haqiqiy musulmonga buyurgan hamda Qur'oni Karimda bayon etgan ahkomlarni doimo nazarda tutib unga muvofiq amal qilishadi. Demak, bir mo'min musulmonga yuklangan bu mas'uliyat bir kichkina mas'uliyat emas. Bu masjid qurilgandan so'ng bu yerga keluvchilar yoki o'zlarini bu masjidga mansub etuvchilarning mas'uliyatlari oldingiga nisbatan ko'p marotaba oshib ketadi. Sizlar o'z ibodat haqlaringizni ham Alloh taolo xilqatining haqlarini ham ado etishingiz kerak. Shundagina sizlar Alloh taolo nazdida hidoyat topgan kishilardan hisoblanasizlar. Shundagina sizlar Alloh taolo sevgan kishilardan sanalasizlar. Men o'qigan oyatdan oldingi oyatda Alloh taolo shunday deb marhamat qilgan. Alloh taolo masjidlarini qurish
hamda obod qilish uchun mushriklarda haq huquq yo'q. Ularning qalblari esa Alloh taoladan o'zgalar bilan to'lib toshib yotibdi. Qalbi Alloh taoladan o'zga bilan to'lgan kishi na Alloh taolaning haqqini ado eta oladi, na Alloh taola xilqati haqqini ado eta oladi. Shirk ham ko'p turli bo'ladi. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deydilar: Shirk turlichadir. Ulardan biri ochiq aydin qilinadigan shirkdir. Undan biron inson tosh, jonsiz narsalar, kuchlar, xayoldagi devlar yoki ma'budlarni xudo qilib oladi. Bu shirk hali ham zohiriy shaklda dunyoda mavjud. Biroq yorug'lik va ta'lim davri bo'lgani uchun aqllar shunday turdagi shirkka nafrat bilan qaray boshladi. Bu shirk bo'lsa ham, ammo ilm fan bois aql uni tan olmay qo'ydi. Ya'ni bu toshdan yasalgan butlar bizga hech foyda yo ziyon yetkaza olmaydi. Biroq shirkning yana bir turi bor. U maxfiy bo'lib, zahar kabi ta'sir o'tkazmoqda. Shirkning bu turi bu davrda ancha ko'paymoqda. Shirkning bu turi shuki, Alloh taolaga tavakkul qilish hamda ishonch umuman qolmadi. Vosita hamda boshqa narsalarga Alloh taolaga nisbatan ko'proq suyaniladi. O'z ishlari, tijoratlari hamda dunyoviy ishlari tomon ko'proq e'tibor qaratiladi. Ana shu sababdan namozlarga unchalik e'tibor yo'q. Masjidlarni obod qilishga e'tibor yo'q. Demak, biz Alloh taoladan kamtarlik bilan duo qilib so'rashimiz kerakki: Ey Xudo, bizni komil mo'min banda qilib qo'ygin. Zero mo'min banda bo'lish ham Alloh taolaning fazl marhamatiga asoslanadi. Shuning uchun unda so'ragandagina bu maqom martabaga erishish mumkin. Biz Filadelfiya shahrida bir chiroyli masjidni qurib oldik deb xursand bo'lmaylik. Balki uning haqqini ado etayotib Alloh taolo huzurida hozir bo'lganimizda mana bu kishilar Alloh taolo uchun masjid qurgan, so'ngra uni haqqini ado etishga harakat qilgan kishilardir degan so'zlarni eshitguvchi bo'laylik. Chunonchi shunday kishilar hidoyat topgan hamda Alloh taolo rozi bo'lgan kishilardan hisoblanishadi. Demak, biz bu hisni o'zimizda paydo qilishimiz kerak. Shunday o'y fikr paydo bo'lganda va uning uchun harakat qilinganda bu masjidning fayz barakalarini biz bu dunyoda ham his qila olamiz. Avlodlarimiz va farzandlarimiz din bilan bog'langan bo'ladi. Biz Alloh taolaning payg'amini bu shaharda ham, bu hududda ham tarqatguvchi bo'lamiz. Tavhidni dunyoda qoyim qilguvchi bo'lamiz. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bayroqlarini dunyoda hilpiratguvchi bo'lamiz. Hazrat Masih Maud alayhissalom masjidlar qurishning bir maqsadi shuni ham bayon etganlar. Qaysi bir hudud ya shaharda islomning haqiqiy ta'limi va haqiqiy payg'amini yetkazmoqchi bo'lsangiz, u yerda masjid qurib qo'ying. U zot alayhissalom shunday deydilar: Hozirgi zamonda jamoatimizning masjidlar qurishga juda katta ehtiyoji bor. Masjid Allohning uyidir. Bilinglarki, biror qishloq va shaharda bizning masjidimiz qurilsa, batahqiq u yerda jamoatimiz taraqqiy etishiga
asos qo'yilibdi. Agar musulmonlar bo'lmagan yoki ularning soni kam bo'lgan bironta qishloq ya shahar bo'lsa hamda siz unda islomning taraqqiy etishini istasangiz, u yerda masjid quringlar. Alloh taolo tezda unga musulmonlarni jalb qiladi, ya'ni mahalliy kishilarga yana boshqa kishilar ham qo'shiladilar. Ana shunday qilib sonlaringiz oshadi. Lekin masjidni qurish o'rtada yaxshi niyat va ixlos bo'lmog'i darkor. Faqatgina Allohning rizosi uchun qurilishi lozim. Unda nafsoniy hoy-havaslar hamda fasod yoki yomonlik aralashmagan bo'lishi shartdir. Ana shunda Alloh taolo unda ko'pgina barakotlar paydo qiladi. Demak, shu narsa doimo ko'z o'ngimizda bo'lishi kerakki, biz masjidni quramiz. Masjidni qurish uchun moliyaviy qurbonlik ham qilamiz. Bunda hech qanday riyokorlik bo'lmasligi lozim. Aksincha niyat shunday bo'lishi kerakki, masjid qurilganda biz ham ibodat haqqini ado etuvchi bo'lamiz. Bizning kelajak avlodlarimiz ham saqlanib, din bilan bog'lanib turadi. Bu masjidning qurilishi hamda obod qilinishi bilan birgalikda bu yerda yashovchilarga yana bir katta shunday mas'uliyat yuklanadiki, ular bu masjidni bu shaharda islom targ'iboti sababchisi etib yuborsinlar. Aytishlariga qaraganda musulmonlarning ushbu shaharda 47 ga yaqin masjid yoki markazlari bor. Biroq masjid sifatida quriladigan bu eng birinchi masjiddir. Demak, bu masjid ushbu shaharda qurilgan bo'lsa, masjidning ko'rinishi qanaqa bo'lishini ko'rsatish uchun emas, balki shu narsani bildiradiki, bu masjid orqali islomning go'zal hamda tinchliksevar ta'limi o'zining haqiqiy shaklida dunyoga ko'rinadi. Biz duolar hamda ibodatlar bilan islomning haqiqiy payg'amini dunyoga tarqatamiz. Bu yerda oldingisidan ham ko'proq amaliy namunalar orqali tarqatamiz. Bu hududda islom ta'limining amaldagi ko'rinishini namoyon qilib, Ahmadiylar sonini ham ko'paytirishimiz kerak. Biroq shu yerda istiqomat qiluvchi Ahmadiylar menga xabar qilinishicha 1-2 oiladan tashqari barchasi uzoqda yashaydilar. Amir sohib bilan gaplashgan edim. U kishi menga masjidning hududi katta, bu katta yer qismidir. Unda uylar qurishga ruxsat ham berilishi mumkin. Agar bu yerda ko'p qavatli uylarni qursak yoki hovli uylarni qursak, Ahmadiylar masjidga yaqin istiqomat qila oladilar degan o'y fikrni bildirdi. Mening fikrimcha, bu yaxshi taklifdir. Buni o'rganib chiqish lozim. Agar bu taklif amalga loyiq bo'lsa, unda albatta Ahmadiylar bu yerda o'tiroqlashishga harakat qilishlari lozim. Ahmadiylar bu yerda o'tiroqlashganda ular masjidni ham obod qilish niyati bilan kelishadi. Agar ular bu yerda masjidni obod qilamiz va islomning go'zal ta'limini odamlarga yetkazamiz degan niyat bilan kelsalar, unda Alloh taolo bu niyatni barakali qiladi va bu narsa Ahmadiylar sonini ham ko'paytiradi. Tarixdan ma'lum bo'ladiki, Hazrat Mufti Muhammad Sodiq sahib 1920-yili targ'ibotchi sifatida Amerikaga tashrif buyurganda Filadelfiya bandargohiga tushgan edi. Lekin unga mamlakatga kirishga ruxsat berilmadi.
o'sha payt bu kishi bir uyda asir tutildi. U yerda boshqa tutqunlar ham bor edi. U kishining targ'iboti tufayli 2 oyda 15 ta tutqun islomni qabul qildi. Targ'ibot bilan birgalikda uning amaldagi namunasi taqvo hamda duolar ham bor edi. Demak, targ'ibot bilan birga bu narsa ham shartdir. Shundan so'ng u kishining bu yerda istiqomat qilishi mobaynida 5-6 ming kishi Ahmadiy bo'lgan. Hazrat Muslih Maud roziyallohu taala anhu u payt agar baytlar shunday bo'lib tursa, unda bir necha 10 yillikda bu son 100 minglarga yetib boradi degan edilar. Nima bo'lganda ham qandaydir to'sqinliklar bormadi yoki bizning kamchiliklarimiz bormadi. Bu mo'ljalga erisha olmadik. Biroq endi yana fursat borki, biz qat'iy iroda bilan harakat qilaylik. Hazrat Masih Maud alayhissalom davrida ham bu yerga payg'am yetib kelgan edi. Bu haqda Hazrat Masih Maud alayhissalom o'z asarlari Barohin-i Ahmadiyada qayd etganlar. Chunonchi u zot alayhissalom shunday deydilar. Shuningdek, yana bir necha ingliz bu mamlakatlarda ushbu jamoatni olqishlaydilar va o'z iliq munosabatlarini izhor etishadi. Ya'ni ular jamoatni olqishlab, biz bu jamoatni tan olamiz deydilar. Chunonchi doktor Bekerning nomi George Beker yoki Begar edi. U kishining manzili Amerika Filadelfiya shahri, Siskihana ko'chasi 404-uydir. U mening ismim hamda men haqimdagi tanishtiruvni Review of Religionsda o'qib, o'z xatida shunday yozadi. Bekar sohib maqola yozgan kishiga qaratib ushbu so'zlarni yozdi. Men imomingiz o'y fikrlariga qo'shilaman. U islomni Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallam taqdim etgan shaklda dunyo oldiga to'g'ri taqdim etdi. Hazrat Mufti Muhammad Sodiq sohib o'zining bir hisobotida shunday yozadi. Ushbu yozuvchi Kaminaning Amerikaga kelganiga sanoqli kunlar o'tdi. Ta'assubparast nasroniylar tomonidan har qanday qiyinchilik va to'sqinliklar bo'lishidan qat'iy nazar ko'p muvaffaqiyatlar hosil bo'ldi. Alhamdulillahi ala zolik. Targ'ibotchi davom etib yozadi. Hozir 29 nafar yangi janob va xonimlar bu Kaminayu Kamtarning targ'iboti tufayli islom diniga kirib bo'lganlar. Ularning nomlari yangi islomiy ismlari bilan quyidagicha. So'ngra targ'ibotchi tafsilotlarni yozdi. Targ'ibotchi davom etib yozadi. Birinchi va ikkinchi sondagi George Beker hamda Ahmad Anderson har ikkala janob uzoq muddatdan beri menga xat orqali bog'lanib turardi va ular ancha muddatdan beri musulmon edilar. Ular nihoyatda samimiy musulmondirlar. Ularning nomi ushbu ro'yxatda eng birinchi yozilishini muhim deb bilaman. Men aytib o'tganimdek, keyin boshqa kishilarning zikri bor. Xabarlarga ko'ra, doktor Bekerning qabri izlab topildi. U kishi 1918-yilda vafot etib, shu yerda dafn etilgan. Demak, bu yerga bugundan 100 yil muqaddam Ahmadiyat kelib bo'lgan. Men aytib o'tganimdek, Alloh taolo bu shaharda bizga bir go'zal masjid qurishga kuch-quvvat ato etdi. U orqali bir yangi qat'iy iroda bilan bu yerdagi jamoat ham, targ'ibotchi ham shunday tadbirlar tuzishi kerakki,
undan islomning go'zal ta'limi va payg'omi har tomonlama tarqalib ketsin. Bu hudud tinchlik va go'zallik jihatidan shunday hududga aylanib qolsinki, kishilar harakat qilib turib bu hududda istiqomat qilishga havas qilsinlar. Aholi jihatidan bu shahar Amerikaning 6-yirik shahridir. Agar bu shaharda, bu atrofdagi hududda islomning haqiqiy payg'omi yetkazilsa, unda ana shu kishilardan shunday kishilar tug'iladiki, Xudo xolasa ular haqiqiy ibodat qiluvchi, masjidlarni obod qilguvchi, Alloh taoladan qo'rquvchi va hidoyat topgan kishilar bo'ladilar. Demak, biz quradigan har bir masjid biz uchun katta bir chaqiriqni o'rtaga tashlaydi. U ham bo'lsa, biz o'z holatlarimizni tuzatishimiz lozim. Alloh taolo bilan aloqa o'rnatishda va amaldagi namunalarimizda ham o'z ahvollarimizni yaxshilashimiz kerak. Yana targ'ibot maydonlarini ham ochishimiz kerak. Biz masjid qurib oldik deb xursand bo'lib o'tirib olmaslik lozim. Biz bu davrda islomni qaytadan tiklaydigan hamda uni tiriltiradigan payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqqoniy quliga iymon keltirganmiz. U zot alayhissalom islom to'g'risida odamlar onglarida paydo bo'lgan tushunmovchiliklarni chiqarib tashlashlari kerak edi. Garchi u tushunmovchiliklar g'ayri musulmonlar tomonidan tug'dirilgan bo'lsin yoki nomigagina ulamolarning noto'g'ri tafsirlari orqali yuzaga kelgan bo'lsin. Endi bu ish Hazrat Masih Maud alayhissalomga ergashganlarnikidir. Biz o'zimizning barcha sa'y-harakatlarimiz va salohiyat iste'dodlarimizni ishga solib, o'z holatlarimiz hamda ibodatlarimizni Alloh taolaga mustajob bo'ladigan hamda Hazrat Masih Maud alayhissalom qayta e'tiborimizni qaratgan darajaga yetkazib qo'yaylik. Menga xabar qilinishicha, masjidni qurishda hozirgacha 8,1 million dollar sarflangan. 3/1 qismini mahalliy jamoat to'lagan. Qolgan tafsilotlarni yana aytib beraman. Bu mablag'dan bir oz qismini Amerika jamoati milliy markazi to'lagan. Biroq 8,1 million dollar sarflashning foydasi qachonki biz uning maqsadini amalga oshirganimizdagina bo'ladi. Hozircha masjidga yaqin Ahmadiylar aholisi yo'q. Ahmadiylar uzoqda istiqomat qilishlariga qaramay, 5 mahal masjidni obod qilishga harakat qilsinlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deydilar: masjidlarning haqiqiy zeb-ziynati binolar bilan emas, balki u ixlos bilan namoz o'qiydigan namozxonlar bilan bog'liqdir. Aks holda bu barcha masjidlar vayronaga aylangan bo'ladi. U davrda masjidlar bo'sh edi. Bu kunlarda qaysi bir masjidlar obod bo'lsa, u yerda nomigagina ulamolar o'zlarining noto'g'ri naralari bois uni tinchlik joyi o'rniga fitna fasod joyiga aylantirganlar. U zot alayhissalom yana davom etib yozadilar: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning masjidlari kichkinagina edi. Xurmo shoxlari bilan tomi yopilgan edi. Yomg'ir yoqqanda undan chaqa tomar edi. Biroq u yerda ne ishlar qilingan? U zot alayhissalom yana deydilar: masjidlar taqvo uchun qurilsin deb buyurilgan. Demak, ixlos bilan namozlarni o'qib, taqvo yo'lidan yurgan holda bu masjidni obod qilib tursak, ibodatlar ham mustajob bo'ladi
va g'ayri musulmonlarga islom targ'iboti ham to'g'ri shaklda yetkaziladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir o'rinda shunday deb marhamat qilganlar: kimda kim masjidlarimizga ezgulik so'zlarini eshitish niyati bilan kirsa, u Alloh taolo yo'lida jihad qiluvchi kishi kabi bo'ladi. Qisqasi, haqiqiy musulmonning maqsad muddaosi ana shudir. Shu kunlarda islom jihodga ta'lim beradi deya islom yomon otliq qilinadi. Islomni yomon otliq qilinishida ba'zi musulmonlarning amallari ham rol o'ynagan. Biroq haqiqiy mo'minning ishi shuki, u ezguliklarni o'rgansin, ezgu amallarni bajarsin, ezguliklarni tarqatsin. Shunda u kishi jihad qiluvchi bo'ladi. Shunday jihad qilish bugun biz Ahmadiylarning ishidir. Hazrat Masih Maud alayhissalom ezgu amallar qilish va taqvodan yurishga qayta e'tiborimizni qaratib shunday deydilar: mening barcha jamoatim shu yerda hozir bo'lganlar yoki o'z joylarida istiqomat qiladiganlar bu vasiyatni diqqat bilan tinglasinlar. Bu jamoatga qo'shilib menga ergashish va murid bo'lishlarining maqsad muddaosi shuki, ular solih amallar, saodat va taqvoning oliy darajasiga yetsinlar va hech qanday fitna fasod, yovuzlik va buzuqlik ularga yaqinlashmasin. Ular muntazam 5 mahal namoz o'qisinlar. Ular yolg'on gapirmasinlar. Ular hech kimga til bilan aziyat yetkazmasinlar. Ular fahish ishlarni sodir etmasinlar. Ular hech qanday yovuzlik, zulm va fitna fasodni xayollariga ham keltirmasinlar. Al-qissa har qanday gunohlar, jinoyatlar, behuda ishlar, najoya gaplar va barcha nafsoniy his-tuyg'ular hamda najoya xatti harakatlardan saqlanib tursinlar. Har qanday gunohdan o'zlarini saqlab tursinlar va Alloh taolaning qalbi pok, zarar yetkazmaydigan va xokisor bandasi bo'lsinlar va hech qanday zaharning asorati ularda bo'lmasin. Barcha insonlarga hamdardlik qilish ularning usuli bo'lsin. Mo'min faqat mo'minga hamdardlik qilmasin, balki barcha insonlarga hamdardlik qilish ularning usuli bo'lsin. Ular Alloh taoladan qo'rqsinlar. Ular o'z tillarini, qo'llarini va qalb o'y-fikrlarini har bir nopok va fitna fasod yo'llaridan va xiyonatdan saqlasinlar. Birovga noto'g'ri yon bosmaslik lozim. Bu ham noto'g'ridir. Odamlar haq-huquqlarini toptish ham noto'g'ridir. Yomon davralarda o'tirmaslik kerak. Ayniqsa yoshlar bunga e'tibor qaratishlari lozim. Bu kunlarda yomon davralarga zamonaviy asboblar ham kiradi. Masalan, ijtimoiy tarmoqlar hamda boshqa joylarda nojo'ya ishlar bo'ladi. Bularning barchasi yomon davralardir. Ulardan saqlanishga harakat qilish kerak. Bu yerda Pokistondan ko'pgina kishilar muhojir bo'lib kelganlar. Ular bunga o'zgacha e'tibor qaratishlari lozim. Har bir Ahmadiy ko'z o'ngida faqat dunyo shodiyonalari bo'lmay, keyingi dunyo uchun ham o'y-fikr bo'lishi kerak. U yerdagi mukofot hamda foydalar doimiydir. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deydilar: Alloh taolo ham inson amallarining bir kundalik daftarini tayyorlaydi. Demak, inson ham o'z amallarining kundaligini tayyorlashi kerak. Inson o'zi ham men bugun qanaqa ezguliklarni bajardim, qanaqa yomonliklarni qildim, qaysi yaxshiliklarga amal qildim, qaysilariga esa amal qilmadim
deb o'zini tekshirib turishi lozim. U zot alayhissalom davom etib deydilar: shundan so'ng yaxshiliklar bo'yicha qanchalik olg'a qadam bosdim deya bunga diqqat qilish lozim. Ya'ni faqat yozmay, bu borada sinchiqovlik bilan fikr yuritish ham kerak. Shundagina inson yaxshiliklar tomon bora oladi hamda Alloh taolo nazdida hidoyat topganlardan sanala oladi. Qaranglar, insonning bugungi va kechasi bir xil bo'lmasligi kerak. Agar birovning bugungi va kechasi ezguliklar bo'yicha teng bo'lib qolsa, u ziyondadir. Inson agar Alloh taolaga iymon keltiradigan va unga komil ishonadigan bo'lsa, u hech qachon zoya qilinmaydi. Bas, bu borada ko'p o'ylanish kerak. Alloh taolo bizga fazl marhamat ko'rsatsa, unga minnatdorchilik bildirish bizga farzdir. O'z dunyoviy ishlari bois Alloh taolo haqqini hamda o'z ibodatlarini unutib yuborgan yoki bunga e'tibor qaratmaydigan kishilar bizning bayt ahdimiz qanaqa-yu, amallarimiz qanaqa deya o'zlarini ko'rib chiqsinlar. Bu yerga yangi kelganlar ham esda tutsinlarki, dunyoga sho'ng'ib ketish rivojlanish emas, balki halokatdir. Ular doimo dinni dunyodan ustun tutamiz degan shiorni nazarda tutishlari kerak. Ular masjid haqlarini ado etuvchi bo'lsinlar. Alloh taolaning ibodat haqqini ado etuvchi bo'lsinlar. Men Hazrat Masih Maud alayhissalomning yana bir iqtiboslarini taqdim etaman. U zot alayhissalom shunday deydilar: esda tutinglar, oddiy dunyoparast kishilar hayot kechirgani kabi bizning jamoatimiz tuzilgan emas. Ya'ni quruq og'izdan biz jamoatga qo'shildik deya aytib qo'yib, amalning keragi yo'q deb tushunib olish xuddi musulmonlar ahvolidek. Ulardan sizlar musulmonmisizlar deb so'ralganda ha alhamdulillah deya aytib qo'yishadi. Biroq namoz o'qimaydilar. Alloh taolo oyat alomatlarini hurmat qilmaydilar. Men sizlarning quruq og'izdan tan olishingizni va amal qilmasligingizni istamayman. Bunday ahvol umuman befoydadir. Alloh taolo buni yoqtirmaydi. Dunyoning ana shu ahvoligini taqozo etganda Alloh taolo isloh qilish uchun meni turg'izdi. Demak, endi agar birov men bilan bog'lanib ham o'z ahvolini tuzatmasa va amaldagi kuchlarini rivojlantirmasa, balki quruq og'izdan tan olishi yetarli deb tushunsa, u go'yo o'z amalidan menga ehtiyoji yo'qligini ta'kidlaydi. Amaliy kuchlarni rivojlantirish yuqorida bayon etilganidek, Alloh taolo haqqini ado etish, ibodatlar haqqini ado etish, Alloh taolo xilqati haqqini ado etish hamda Alloh taolo payg'amini dunyoga yetkazishdir. U zot alayhissalom yana shunday deydilar: agar sizlar o'z amalingizda mening kelishim befoydaligini isbotlamoqchi bo'lsangiz, unda men bilan bog'lanishning ma'nosi nima? Ya'ni men bilan bog'lansangiz, mening kelishim maqsad muddaosini amalga oshiringlar. U ham bo'lsa, Alloh taolo huzurida o'z ixlos va vafoingizni ko'rsatinglar. Qur'oni Karimning ta'limotiga payg'ambar sallallohu alayhi va sallam va sahobalar amal qilib ko'rsatganlaridek amal qilinglar. Qur'oni Karimning haqiqiy maqsad muddaosini bilib, bunga amal qilinglar. Alloh taolo huzurida quruq og'izdan iqror bo'lib, amalda esa biron bir yorug'lik va samimiylikning bo'lmasligi yetarli emas. Esda tutinglar, Alloh taolo qoyim qilmoqchi bo'lgan jamoat amalsiz barhayot tura olmaydi. Bu azimushon jamoatning tayyorgarligi Hazrat Odam alayhissalom davridan boshlangan. Bu da'vat to'g'risida xabar bermagan biron bir payg'ambar dunyoga kelmagan. Qisqasi, uni e'zozlanglar. Buni e'zozlash shuki, o'z amalingizdan haq egalari guruhi
Sizlargina ekinligingizni isbotlab ko'rsatinglar. Demak, bu oson ish emas. Nihoyatda tashvish bilan bunga e'tibor qaratish lozim. Esda tutish kerakki, dunyoning mol davlati bizning avlodlarimiz boqiyligiga kafolat emas. Aksincha, ikkala dunyoda Alloh taolaning fazl marhamatlariga erishish uchun Alloh taola bilan aloqa o'rnatish boqiyligiga kafolatdir. Uning ahkomlariga amal qilish boqiyligiga kafolatdir. Alloh taola har birimizga bunga muvofiq hayot kechirishga kuch-quvvat ato etsin. An'anaga muvofiq masjidlar ochilishida men biroz masjidning tafsilotlarini ham aytib beraman. Uni hozir taqdim etaman. Hisobot bo'yicha masjid uchun bu yer va bino 2007-yili xarid qilingan. 6 yildan so'ng 2013-yili bu yerda ish boshlandi. So'ngra ba'zi joiz yoki nojoiz to'sqinliklar ham yuz berib turdi. Shu sababdan ushbu masjid bu yil tamomlandi. Men aytib o'tganimdek 8,1 million dollar xarajat bo'ldi. Filadelfiya mahalliy jamoati 2,435,000 dollardan biroz ko'prog'ini, Amerikadagi qolgan jamoatlar 1,240,000 dollardan biroz ko'prog'ini yiqqan. 4,470,000 dollar mablag'ni Amerika jamoati milliy markazi qo'shgan. Taxminan yarımdan ko'prog'ini milliy markaz qo'shgan. Dastlab 2 gektar yer xarid qilingan edi. So'ngra yana 1 gektar yer sotib olindi. 2015-yili bir g'ayri-musulmon kishi, ehtimol nasroniydir, bu yer bilan bir qatorda o'zining 1 gektarcha yerini jamoatga sovg'a qilib yubordi. Uning qanaqa maqsadda bo'lishidan qat'iy nazar, u jamoatga xayriya qilib yubordi. Endi to'liq yer jami 4 gektardir. Men oldin aytib o'tganimdek, u yerda hovli uy yoki ko'p qavatli uylar qursak bo'ladi. Bu binoning tom bilan yopilgan hududi 21,400 fut kvadratdan iborat 3 qavatli bino bo'lib, yer to'lasida bir oshxona mavjud. Ikkinchi qavatda targ'ibotchi istiqomat qilish uchun xonalar ajratilgan. Ustki qavatda idoralar va kutubxonalar mavjud. Yana masjid uchun ajratilgan bino bor. U ham 2 qavatdan iborat. U yerda erkak va ayollar uchun bir katta saroy bor. U 5000 fut kvadratdan iborat. Uni 2 ga bo'lib ajratib qo'yilgan. 350 ga yaqin erkaklar va 350 ga yaqin ayollar uchun namoz o'qish joyi mavjud. Binoning ushbu qismida erkak va ayollar uchun alohida hojatxonalar qurilgan. Bundan tashqari boshqa kerakli narsalar mavjud. 6000 fut kvadratdan iborat bir paris saroy ham mavjud. U 700 kishiga mo'ljallangan. U yerda o'yinlar o'tkazsak ham bo'ladi. Jamoat ishxonalari ham mavjud. 46 ta mashinalarni to'xtatish joyi o'rnatilgan. Jami 86 mashinani bu yerga joylashtirsak bo'ladi. Alloh taola men aytib o'tganimdek, har bir ahmadiyga masjidni qurish maqsad muddaosini amalga oshirguvchi qilsin. Bu masjid ushbu hududda islomning haqiqiy payg'amini yetkazishda tamal toshi vazifasini o'tasin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر